Yana hozir ham biz navbatdagi mehmon san'atkorimizni e'lon qilishga shay turibmiz. Albatta, mana shunday chiroyli tashkillashtirishning asosiy boisi to'y va marosimlar tashkilotchisi, Samarqandda ko'zga ko'ringan tashkilotchi Gulnavo Media'ga barchangiz nomingizdan tashakkur izhor etmoqchimiz va ruxsatingiz bilan bugungi oqshomimizga tashrif buyurgan hurmatga sazovor mehmon xonandamizni e'lon qilmoqchimiz. Demak, O'zbekiston Respublikasi xalq artisti Gulsanam Mama Said bana karşı olasınız. Kulduras karsakler sada olsasıdır. Rahmat, assalomu alaykum azizlar, oqshom xayrli bo'lsin. To'y bolalarini tabriklaymiz, sog' bo'lsinlar, omon bo'lsinlar. Kelajakda yurtimizga foydasi tegadigan, yurtimiz dovrug'ini dunyolarga taratadigan buyuk insonlar bo'lib voyaga yetishlarini tilab qolamiz. Qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Davom etamiz. Jonah, Jonah.
Yeah.
Yeah.